Har bir buyuk shaxsning ortida albatta ayol kishi turadi deyishadi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bugungi ko'rsatuvimizda birinchi marta ilk bora bir emas, 3 ta qizning onasi mehmon bo'ladilar. Xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Rahmat, va alaykum assalom. Uchala qizingiz ham tashqi qiyofasidan bir-biriga juda ham o'xshashsa-da, albatta xarakteri umuman bir-biriga o'xshamaydi. Rayhon, Oyxon, Zulayxo. Rayhon shijoatli, qattiqqo'l, talabchan. Oyxon mehribon, bunday orqasidan odamlarni yetalab, ergashtirib keta oladigan liderlik xususiyati bor. Qalbi juda keng, saxiy, yuragi ancha buni yumshoq. Zulayxo, bu erkatoyimiz. Nimadim, eng anaqasi kenjada, eng nimasi shu dadasidan qolgan nimalariga, shularga omonat qilib dadasi tashlab ketgan kenjani o'zingizlar pipilaysizlar, o'zingizlar siylaysizlar deb. Ko'zmunchog'imiz shu. Uchta qiz, uchta dunyo. Hammasi mehnatda katta bo'lgan, hammasi bir-birini izzat qilgan, hurmat qilgan. Menimcha eng katta narsa akasini ular ulug'laydi. Rayhon akasini, bular akasini. Va menimcha u bola shunga arziydi. Jahongir ikkalamiz hozir xivichi olib, shunaqangi uraman degan gaplardan juda ham qo'rqardik. Hozir o'ylab qarasam, biron marta urmagan ekanlar. Lekin mana shu tucha tonyani Xivichi, ya'ni qo'shnimizi. Xivichi har doim suvda turardi-da. Men eng ko'p eshitadigan so'zlarim bor. Boshingga shapka kiy deydilar. Hech qachon bosh kiyimini yoqtirmaganman va shu bilan birga taqinchoqlarga kelganda bo'yinga taqadigan bezaklarni yoqtirmasdim. Onam esa haqiqiy lady sifatida har doim chiroyli bir ko'ylak kiyganimda bo'yiniga taqinchoq taqish esingdan chiqibdi deb haligacha menimcha orzu qiladilar. Chiroyli taqinchoqni taqib davraga chiqishimni bir kun emas, bir kun taqishga va'da beraman. Lekin men yoqtirmayman bo'yiniga taqinchoq taqishni. Yangi uy qurmaguncha eski uyni buzma deb ko'p gapirardilar. Oyxon bu boshqa tabiatdagi inson. U juda ham oshxonani yaxshi ko'radi. Qalam sohasini xo'jayinim shu qizga tashlagan, yozadi. She'rlar yozadi, ssenariylarga o'zicha yoshligidan ssenariylar bitib qo'yardi. Chunki adalar rahmatli biz oilada bolalar o'sib, unsin, bir narsaga intilsin deb ko'p tarixiy narsalar aytib berardilar. Nima, shajaralarimiz o'rgatardilar, bolalar bilsin deb. Rayhon yotdan biladi haligacha, hozir bolalarga ham yotkazgan. Chunki bu talab edi. Birinchi bola u mas'uliyatli edi, shuni qilardi. Keyin mana katta konkurslar o'tkazardik qizlar orasida, bolalar orasida kim kitob
chop etadi deb. Unda qiz hammasi yig'ishardi. Bir maqollar yig'ardi, bir o'zlari yozgan qanaqadir nima deydi, nima bayon eta olsa, shuni nima qilib, keyin bizda katta u davrga nisbatan priz bo'lardi. Mukofot kimga tegishli har doim bilinardi. Kichkinalarimiz yaxshi ishlasin, yaxshi o'qisin. Anaqa ko'p 1 minutda juda ham ko'proq o'qisin degan nimalar ko'p nimalar bo'lardi. Kitobni taqdimotini qilish kerak edi bolalarimiz. Shuni qilishardi va olqishlar ostida biz shu katta mukofotni shu nimada konvertlarga solib, dadasi nima qilgan ustanovka qilgan mukofotni berardik bolalarga. Oyxonda har doim juda ajoyib bir nimasi bor edi, xususan diplomatichnisi bor edi. Uyimizga juda ko'p shoirlar kelardi, katta mansabdagi insonlar kelib dadamizni yo'qlardilar. Chunki ular uyda o'tirganiga qaramasdan juda katta ijodiy ijodkor odamdilar, yozardilar, tanqidchi edilar, ham institutda ham juda ham katta o'zlarini vesi bor edi. Shunga qarab odamlar intilardi bizga. San'at arboblari va boshqa do'stlari ham shu sohadan edi. Kelganda Rayhon emas, Jahongir emas, o'g'lim Jahongir, Oyxon suhbatdosh bo'lib o'tirardilar. Keyin Rayhon chiqib aytardilar, nimaga har doim men oshxonada nima qilishim kerak, bu mangal o'tirib nima davra qurish kerak deb kulardilar. Lekin Rayhonda liderski nima deydi, olib ketiladigan kuchi bor edi. Maktablarda ham birorta haligi bitiruv kechalari bo'lsa ham olinglar bolalar deb chaqirib ana qilsam, yo'q, hali katta kelmadi deydi. Qani kim katta desam, Rayhon opam derdilar. U 5-sinf bo'lardi atigi. 6-sinf. Yo'q, katta emas, biz uchun ular katta deydi. Endi aytayapman-ku, bizning oilamizda dadam qattiqqo'l bo'lganlar. Dadamni bitta qarashlari bizga yetardi. Hech qachon ortiqcha gapirmaganlar. Desalar bo'ldi deydi. Hamma joy-joyida yo'q bo'lib ketardi. Lekin hamma erkaligimizni onamizga qilardik-da. Ona bilan bir boshqacha bir do'stona munosabatda bo'lganmiz. Onamizga hamma erkaligimizni, hamma jahlimiz chiqishlarini, isterikalarini hammasi onaga qilingan. Nafaqat men, balki barcha qizlar. Ayniqsa men, chunki men eng kattasi bo'lganman va ko'proq dadamga yaqinroq bo'lganman. Bu dadasining qizi, bu dadasining dimi deyshardi. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan, mana hozir shuni aytayapmanki, kerakmas joylarda xafa bo'lgan ekamiz. To'g'ri gapni gapirsalar ham biz xafa bo'lgan ekamiz. Elementar biron bir qo'shiqni eshitayotgan bo'lsak, voy bir boshqacha qo'shiq ekan desalar ham, siz tushunmaysiz. Siz tushunmaysiz, sizlar katta bo'lib qolgansizlar. Bizning yoshlari qo'shig'i bu deb elementar shu qo'shiqqa ham xafa bo'lib, haligi bizni yo'nalishdagi qo'shiqni tushunmayotganlarni biz qabul qila olmasdan xafa bo'lgan paytlarimiz ham bo'lgan. Hozirgi turmush o'rtog'im, ya'ni o'sha paytlarda meni orqamdan tanishib yurgan o'sha yigitim, ya'ni Yodgor aytardilarki, dadam ko'chalarda yurmasdan uyda birgalikda hammamiz mehmon bo'lib o'tiraylik derdilar-da. Shu qadar hammasi ochiq, oydin, shaffof bo'lishini xohlashardi-da. Chunki ular mana yoshligidan ishga yo'naltirganmiz. Mehrjon studiyasi degan katta studiya bo'lardi. Bunda biz yo'qolib ketgan an'anamiz o'rta teatrni rivojlantirganmiz. Va endi hozir kirib keldi, nima kurash nimalar hozir juda ham dolzarb bo'lib qoldi, lekin mana 25 yil oldin mana qa krasi nimagacha mustaqilligacha bu narsa yo'q edi. Biz oilaviy teatrimiz birinchi respublikada katta oilaviy teatr Mehrjon deb atalgandi. Shunda biz shu an'analarimizni qaytarganmiz. Rayhon juda ko'p bordi. Mustaqillikda ham birinchi nima qilganda o'tishganda hamma turib qarshi chaqgan. Ular har bayramda biz Navruz bayramini, mustaqillik bayramlarida biz oilamiz butun oila bilan o'tkazishga harakat qildi. Rayonlarda nimalarni bayram berishdi, biz oilamizda bu baxt edi. O'zimiz vaqtimizdan, naqtimizdan hamma yerdan kechib, bolalar uyida bo'lardik. Keyin chetlarga chiqib, haligi quvonch kerak joylarga birga-birga borardik. Odamimizning maqsadi bolalarga milliylik tanishtirishdi. O'zimizni nimalar Gulnor Pari, Manastirdan apandi, Ali Bichaxonlar hamma katta-katta sahnalarga olib chiqib, shuni targ'ibot qilardi. Chunki davr nimasi bilan odamlar ozgina bundan chetlashib qoldi. Bizi heroylarimiz boshqacha bo'lib qoldi. Mickey Mouse, Donald Duck boshqa-boshqa bo'lib, o'zimiz milliy qahramonlarimiz chetlanib qoldi. Va xo'jayinim eng katta bir nima qissa qo'shganlardan bizning madaniyatga, bizning nimamizga, tarixga deb aytishimga haqqim bor. Shu bolalarimizni shunday yo'naltirib, biz 10 yilcha shu nimani targ'ibot qilganmiz. 10 yil, 12, daj 15 yilgacha bizning Mehrjon teatr studiyamiz bor edi. Bu yerda ham qo'g'irchoq bor edi, ham o'rta sahnalari bor edi, ham milliy raqslar bor edi, ham kurash sahnalari bor edi. Yutish nimaligini, g'alaba, yutkizish nimaligini, uni ham
odam qandaydir o'zidan o'tkazish mumkinligini biz maqlardik psixologikini va tegmasdan odam shaxsiyatiga va menimcha bolalarim juda ko'p qalbi nozik insonlarni qalbini yaralatmasdan ko'tarishga imkoni bo'lgan. Shunga biz imkon berganmiz, adashim talab qilardilar. Eng kichkina qizim uni biz nafaqat san'atga, musiqaga yo'naltirganmiz, chunki kattalar ishlardi. Oilani, masalan, Jahongir o'g'lim 6 yoshdan oilani baqishga mas'ul edi. Adalari, mazalari qochgandan keyin shu yosh bola o'ziga olgan va qizlar ham shu bilan bitta komandada edi. Ham o'qishardi, ham ishlardi va shu bilan menimcha obro' qozonishdi. O'zlari tikardi, o'zlari tayyorlardi, hamma narsani o'zlari qilardi va uydagi ba'zida yetishmovchilikdi, ba'zida kamchilikdi. Hech kim hech qachon bilmasdi, voy bu boyvachchalar deb bizni anaqa qilishardi. Lekin buni tagida nimalar borligini, mehnat bu katta, uydagi gap ko'chaga chiqish kerak emas degan nima bizda qattiq turardi. Oilani nimasi? Bu oilaniki. Bu shaxsiy, bu kichkina davlat, bu davlat siri bo'ladi. Davlatda o'zining ustanovkalari bo'ladi deb adamimiz juda qattiq nima bir yo'nalish berganlar. Bizni yutug'imiz ham oilamizda ayni mana shu. Biz mana shunday jipslashgan oilamiz. Biz haqiqiy haligi turmushni mushi bo'ladi deydi-yu, biz birlashib mushimizda, hammamiz birgamiz. Birimizga otilgan tosh bu hammamizga tegadi degan uyimizda bir qonun qoida bor. Hamma bir kishi uchun, bir kishi hamma uchun. Onamdan bir yaxshi bir o'quv bo'lgan bizga, u ham bo'lsa, reja asosida ish qilish. Masalan, 15 daqiqada mana bu ishni qilib olaman, 1 soatda bunisini, undan keyin bunisini. Demak, bitta ishga kech qoldimmi, keyingisi ham kech qolaman. Mana shu narsani hozirgi kunda nafaqat qizlarimga, balki o'g'limga ham, umuman o'zimni hayotiy tajribamda ham qo'llab kelyapman. Onamlar, dadam har doim ta'kidlashardi, hozirgacha mana onam aytadilar, bolalaring bilan do'st bo'lgin deb. Agar bolalar bilan do'st bo'lmasang, mana shu do'stlikni ko'chadan qidiradi. Kichkina qizimiz bu san'atga nimasda pianino o'rgangan. Lekin unga o'zi borardi. Qorda ham, yomg'irda ham bir kuni ketayotsak, issiq chilla vaqti qizim azgina borgisi kelmadi va Xudoning qudrati bilan oldimizdan bitta arava yetalgan inson chiqdi-da, aravachada qizcha o'tirgan ekan. Biz yosh qizim tengi keyin ada, ada men ham yuraman-a dedi ali qiz. Bizga eshitilyapti. Men ham Xudo xolasa turib idish yuvaman, men ham raqsga boraman, men ham xushmasa qilishgan ham bo'ladi. Ada desa adasi yig'lab, "Ha qizim, sen shunaqa qila olasan" degan. Qizim eshitib ketyapti. Ada rostakam ayting, men ham shunaqa bo'laman-ku, men ham oyoqqa turaman-u. Men pollar yugim kelyapti, men idish yugim kelyapti, men maktabga borgim kelyapti deb hali qiz to'lqinlanib, jo'shqib aytyapti. Buni qizim eshitdi. Ular bu yoqqa qayrilib ketgandan keyin qaradi-da kichkinagina o'zi. Opa dedi, men qanaqa nima bo'lsa ham kelib o'qiyman dedi. Bilasizmi, bizda bir naql bor. O'zbekning kichigi bo'lgunicha davomini hamma bilsa kerak. To'g'risi, har doimdek kichkina bo'lganida Oyxon opam juda ham kutgan bu vaqtlarni. Qachon shu qiz katta bo'lar ekan, meni qo'limdagi ishni bunga o'tar ekan deb, chunki har doim Oyxon opamga ish berardi. Oyxon opam keyin menga berishni boshladilar. Men bilan opamning o'rtasida 7 yosh farq bor. Men bilan singlimning o'rtasida ham 7 yosh farq bor. Men mana shu ikkita avlodni o'rtasida bog'lab turuvchi hamisha bir zvino bo'lganman-da, ko'prik bo'lganman. Har doim ham opamni kiyinishiga, yurish-turishiga biz havas qilganmiz. Haqiqatan bir-birimizdan yashirib, biror narsani olib, kiyib, taqib yurgan paytimiz bo'lgan va xolangiz so'rasak, yo'q deyilmagan. Lekin shuni bildirmasdan taqish, yashirib kiyish qanaqadir gashti boshqacha bo'lganmi bilmayman. Ayni shu opamni taqinchog'ini taqsam, xuddi men kattaroq bo'ladiganday yoki singlimni kiyimini kiyib olsam yoshroq bo'ladigandaydi. Shunaqa hissiyot bo'lganmi bilmayman. Endi singlimdan yashirib o'tirmaganman, u bechorada tanlov ham yo'q edi. Olib shunday rahmat deb olib ketardim, lekin opamdan hadiksirab turardim. Lekin urush bo'lmagan. Borib o'zimga biror narsa olib kelsam, kiymasimdan burun "Bo'pti, rahmat singlim" deb ulamandan olib qo'ygan paytlari ham bor. Biz oilada 3ta qizmiz va har birimizni 12 yoshlik muchal to'yimizga shaxsan o'zimizni, masalan, Rayhonning muchal to'yimi, Rayhonning o'zi, Oyxonnikimi, Zulayxonnikimi, shaxsan o'zimiz mana shu bayram dasturxonini yozishimiz kerak edi. Ya'ni ovqatlarni, pishiriqlarni hammasini o'zimiz qilishimiz kerak edi. Qiz bola hamma ishni qilishni bilish kerak. Demak, biz 12 yoshda mana shu hayot maktabiga tayyor bo'lganmiz. Opam men uchun hamisha o'rnak olishga arzguli ayol bo'lgan, etalon. Bilsam agar
ular onamga havas qilgan ekanlar. Ular uchun o'rnak, andoza onam bo'lgan ekan. Men uchun opam, singlim uchun men. Buni qarangki, hammamiz qanday aylantirma onamga havas qilar ekanmiz. Meni bitta uy bitta tilagim opamga ham, singlimga ham, o'zimga ham mana shu onam tutgan yo'ldan chiqib ketmaslik. Chunki ularni oilaga bo'lgan munosabati, siyosati juda ham yuksak. Juda ham oliy tabaqada desam bo'ladi-da. Haqiqatan oiladagi ayol timsoli desa faqatgina meni onam gavdalanadi. Men orzu qilaman mana shunday ayol, mana shunday kelin, onam kabi ona bo'lishga bu meni orzuyim. Men ular bilan juda ham faxrlanaman, ularni juda ham yaxshi ko'raman va ular Oyxon opam ikkalamiz uchun biz kichkinaligimizdan biz uchun ideal bo'lib kelganlar va biz ularga qarab, ularga intilib shu onam aytganlaridek uy tutishlarini, jamiyatda o'zimizni tutishni, hamma narsani ularga qarab, ulardan o'rnak olib qilishga harakat qilganmiz va men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Biz dedimiz shu qadar o'xshashligidan iltimos, Oyxon, ke bozor eshigining tagida turardik-da, sen alohida, men alohida narsa sotib olamiz. Keyin 1-2 soatdan keyin mana shu yerda yana ko'rishamiz deb kirib ketardik. Nima deb o'ylaysiz? Bir xil narsa ko'tarib chiqardik. Rangigacha bir xil. Lekin baribir bunda ham dunyo qarash va balki hayotiy tajriba bo'lsa kerak. Opam xuddi shu kiyimni boshqacha qilib kiyardilar. Men umuman boshqacha qilib kiyardim-da, bir xil narsa har xil taqdimotda bo'lardi. Har doim bilamiz, kichkinasiga onadan so'rashadi. Qaysi bir bolangni ko'proq yaxshi ko'rasan desa, kasalini tuzalguncha ketganini qaytib kelguncha va kichkinasini katta bo'lguncha yaxshi ko'raman deyishadi, agar bilsangiz va men hali beri katta bo'lish niyatim yo'q. Menga otam sen katta kenjasan deb aytgan bo'ldi. Bu qonun. Men katta kenjaman. Opam katta qiz, akam bitta o'g'il, singlim kichkina farzand, men esa kenja. Boya Zulayho qizimizni anchagina ijoddan nari qilmoqchi bo'ldik, chunki bu qalbga og'riq beradi dedingiz. O'zim ham esimda bor, birinchi ilk marta bir pyesamida, hozir aniq esimda yo'q. Lekin hajmi kattagina bir narsa yozib olib borgandim. Shuhrat Akerzayev dramaturg olim o'qib chiqib bir haftadan keyin aytgandilar. Hozir to'xtat, boshqa yozma deyishim yaxshi bir ijodkorni yo'qotishdek gap. Lekin qayta yozishda davom et, shu ijod yo'lidan borgin deyish bu bir umr qiynalib yashashga mahkum bo'lasan degandilar. Hozir mana umrimda ikkinchi marta shu gapni eshitib turibman. Farzandlaringiz baribirga ham hech biri ijoddan ortga qaytishmagan. Qaytmagan. Lekin u paytda biz ishlamasak bo'lmasdi. Shunga ishlasak qaramasdan ochniyga kirgan, mana kunduzgi nimaga kirgan o'g'lim Jahongir zavochniyga o'tkazgan. Nimaga zavochniyga o'tkazyapsan bolam, bu imkoniyat desam grantga kirgan. Men deydi adamdan pul olib o'qishga boramanmi? Unga yuzim chidamaydi degan. Bolalar hozir aytayapman-ku, bitta ona qila olgan ishni 10 ta bola ham qila olmaydi-da, baribir. Mana shu ishni har kuni qiladilar, har kuni mehr ulashadilar. Buning uchun men ularga alohida minnatdorchilikni bildiraman. Chunki tashqaridan kuzatgan bizni tanishlarimiz ham, bilishlarimiz ham ko'p ta'kidlashadi. Oilalar boshqacha deb. Men aytamanki, buni negizida otamni, onamni mehnati bor deyman-da. Chunki hali hanuz bolalarim o'z o'rnini topishda hayotda nimagadir erishdi deb mana shu mehnatni to'xtatib qo'ymaganlar. Mehnat qilib yashash juda ham kichkina paytidan bolani pul topishga o'rgatish. Aslida bu yaxshi narsa. Ya'ni kichkina bo'lsa ham birovga orqa qilmasdan yashashni o'rganadi. Demak, siz aytmoqchi bo'lgan mehnatga ishtiyoq bilan yashash, shunaqa bayramlarga ehtiyoj sezish, buni hammasini tagida aslida muhabbat, yashashga muhabbat, sevgi. Hayotga siri bormi buni? Siri bor. Bu nima deydi? Hayotga intilish, hayotni odam nima deydi, bir nursiz qilib qo'yishi mumkin va chiroyli qilish o'zini qo'lidan-da. Masalan, hozir
Зулайхо яқинда уй олди, янги уй олди, ёшлар нимасидан, чунки кио боламиз голисда лауреат бўлиб келдилар, Санжарбек. Ҳаракат қилишиб, чиройли безашди уйини. Ён атрофдаги қўшлар билан танишиб, ҳозир ошлар қилиб, катта-катта хайриялар қилишяпти. Ёш йигит қизлар бўлмаса, шу ўтирса бўлади, ҳозир кимда ортиқча 5 сом пул бор, менга нима керак бор деб йўқ. Улар ихсонлар қилишяпти, чиройли бир хайриялар қилишяпти. Демак, мана юракда борда бу. Мен ойлайманки, одам хохлаш керак байрамда. Чунки невараларим айтади Райхонни болари, Ойхон хола у нас праздник дейди. Mehnat, mehnat va albatta bayram qilish ham o'z o'rinda juda yaxshi bilishadi. Voy bayram juda chiroyli bizda. Bayram bizda bayram bo'ladi. Biz ko'proq moddiy nimalarga qarab qolmizu, ma'naviy tarafga, insoniyatlikimiz sal chetlanib qolgandir. Kimdir haqini yeb qo'ygandir, kimdir haqorat qilib, dilini og'ritgandir. Yetimda haqi deydi. Keyin musofirda dilini og'ritib qo'ygandirmiz, 5 so'mimiz bor, ishga olib bermagan mana. У бізде інсанда, демек хаталарымыз көпайып қойганки, бізге бұл сынау болып келді. Бітті шерді айтады, қошнысыға нымчасы еу болса, ертіғіні берген екен, у дүнияда қыл көпейден өтеткенде, шу тешейлерді берген сауапу, берген тешейлерден күйіптілеру, бошқа жой сауқ қопты. Бен бергенімді, бұны маз, яңге кәмзілім берерді ма деген армалар болыш керек емес екен. Біз бұны дүнияда, у дүнияліңіз ем харакатыны қылышымыз керек екен. Чүнкі юрсайыз, Юрген Дарьо дейді, бітті нымаға ерішес. Мен, масалан, 60 жасман демеймі, кетчас бі интернетті отырама, семинарлар көріма, вебинарлар. Қанақа семинарлы бізі кейінді? Психологический тренинглер көріма. Кеген финансовый стабиль нымаға анақылама, чүнкі қозым кен. Молиави. Молиави нымаларды өргенаман. Кеген өз үсті ішлас, личностный рост дейді, нама шахсият өз үсті ішлап өз үшілеріні. Наталья Грейс бар, кеген кәтті-кәтті психологларды, мана Айзаханды көп күзетеман, Ташқожаеваны. Оқиман көп. 15 майдан мен Италия, Франция, Испания, Барселона, Пальма де Майоркаларға саяхатқа уже тикетлеріміз келгенді. Саяхатшылар клубы да мен. Халықара Америка инклюзив саяхатшылар клубыны хам-хамкары, хам азасы мен бір елден ашты. Баларым ем білдірместі хамасын яздырып қойген мен. Хохласа, хохламаса, олар сапротивляция қылады хамасы. Тіл білмесе, сіз еш кем маса кенсіз. Мен Цюрихте, Швейцарияда қалып қалдым. Мені шала чүлпе гепірсам, сори дейшті, ахыр ұшча қылып, люди, той видел женщину красным зантом десам, ани туда пашли деді. Айтым, хичі бомзар ұшчаны білер кема, худауға шүкір, лекен ингілшчаны білмадым. Ама сори деп өтіп кетті. Шындан кеген, аз бітті китапчы алдым де юрады. Мана пандемиядан алдым, мен саяқ қыч. Луғат, ингілшчар ұғат, ингілшчар ұшча өзбекче. Шын біліп көйдейм, хачабалығы, кіргенде, нымасқатта, паспортны контролі, обменны пункт, таможны, хамасыны біліш керек екен бәрі бір. Лекен мен арзуым, біз Түркияда бұғанымызда, жүті кәтті кемі өткенде алдымызды, оп-поқ, о, нымады дейді, ифтарлыйдан кеген еді, Роза Пайтада бүтін айла білен үріміз, біз адды кемі жәдеміз, әлі бардақ жайны чеп, біз ікті аққанты білен, ұйады байрамда, свет, чырайлы музыка. Айтым, ей Алла, менің балларым білен, шынақы кемеді сайыр қылышке, саяхат қылышке, нәсіп қыген десем, алдымыздағы ізбас кәлі, гид бола айттылар, Кене, ижабат деді. Нема десам, ижабат деді. Османды ешеклері ашық, мана ифтарлығыдан кеген деді. Аллах қабыл қылады деді. 6 елді шынге еріштім, әлхамділілі. Немамдан қайтмеймен, бұл әпкішеді. Башлаған ішімден. Кет орыма бір қадам, бір қадам. Анамларыны бір адатлары барды, яқшы ниет қыладылар. Қар сапа, менге машина оберейлер, машина оберейлер деп, анам айтарылар да. Кеген оғылым келіп айтты ки, ана қанчадан бір машина сұрайдылар. Немеге бітті құлағыйлардан кіріп, екіншіден шығып кетеді, деп, оғылым менге тәмбих берді. Кен айттым, растанам, дедім. Она, дедім, төртті баладан бітті машина сұрайдылар, дедім. Кейін Жахангер білен маслахатлашып, туғылген күлләріге, хохлаген машиналарыны алып бердік. Хазіргі күнде тоғыры, онақы көп қайдамайдылар, лекін машиналары бар. Ошы мұзләткішінің үстіге, әліге, Har xil bormoqchi bo'lgan shaharlarini, istagan mashinalarini, xohlagan enni summalarini yozib qo'yilgan bir chiroyli o'sha muzlatkichga bir taxtalar bordi, chiroyli qilib osib qo'yadilar. Bir kun shunday kelib qaradimda o'sha mashina olingandan keyin. Shunday vaziyat bo'ldiki, mashinani sotib olishga borganimizda bitta chigirtka rangidagi, yashil rangidagi Spark qolgan ekan, turmush o'rtog'imga uni olmaymiz endi, yoqadimi, yo'qmi, balki oq kerakdir. Endi ayollar oqini yaxshi ko'radi yoki qizilini nima deganlarda, endi tug'ilgan kunga
va'da berganmiz. Olib bera qolaylik deb, keyin oldik. Olib olib kelsak, xursand bo'ldilar. Kayfiyatlari yaxshi bo'ldi. Keyin o'sha muzlatgichni oldiga kelib, dey qarab tursam, o'sha niyat qilgan narsalarning ichida xuddi shu rangdagi spark turgan ekan. Keyin Yevropani deyarli barcha davlatlarni rasmini chiroyli qilib yopishtirib chiqqan ekan. Rostdan ham Yevropani deyarli bormagan joylari qolmagan-da. Eng ko'p onam oldida qilgan katta ayblarimdan biri bu onamni deyarli hamma zebu ziynatini yo'qotganman. Hattoki sarpanga tilla qilmayman deganlar, qilmaganlar. Baribir yo'qotasan. Meni sen oldingda hech qanday qarzim yo'q tilladan. Hammasini yo'qotgansan. Shuni aytib erga beraman deganlar. Kechasi hammasi uxlaganda uni tekshirib chiqaman, qayerda nima ish qilishadi, to'g'rimi, noto'g'rimi. Men urushqoq bo'lganman kichkinaligimda. Maktabda ko'p bolalarni urib qo'yardim. Bu haqda onamga aytishga uyalardim. Qiz bola bo'la turib, o'g'il bolani urganimni aytishga uyalardim. Lekin maktab direktorining huzuriga kelganlarda albatta bu haqda xabar topardilar. Juda ham haqiqat parvar bo'lganman va shu o'rinda juda ko'p pand yeganman. Ustozim shaxsan menga emas, birozgina imkoniyati moliyaviy demoqchiman. Imkoniyati pastroq sinfdoshimga sal qattiqroq, qo'polroq va hammani oldida uni shaxsiyatiga tegadiganroq gap aytib qolsa, o'qituvchim bilan urushib ketardim. Bu senga tegishli emas desalar ham, o'sha sinfdoshimni yonini olib, o'zi shundoq ham iymanib turganini his qilganim uchun uni yonini olib urushib ketgan holatlarim bo'lgan. O'sha yo'sinda oyna sindirganim, bu meni e'tirozim bo'lganda, o'zim uchun haqiqat-ku bu. Bir oydan keyin turmush o'rtog'im bilan juda ham qattiq urushib, arazlab kelganman. Onam vahimada qizim endi qaytib keladimi, nima bo'ladi? O'zi mahallada gap bo'lgan. Mana shu qiz javob bir haftadan keyin uyiga qaytib keladi. Onamlar juda ham bir siqilgan kayfiyatda yig'layaptilar. Dadam aytdilar, nima bo'ldi dedilar. Mana shunday kelishmovchilik bo'pti. Qizimdan ham o'tibdimi, bilmayman. Kuyovdan o'tgan bo'lsa kerak deb onam gapirsalar, kuyov chaqirtirdilar. Chaqirtirdilar-da, ular bilan gaplashdilar-da, keyin ularni chaqirib yubor hozir dedim, meni yonimga olib hamma gapiradi desam, kuyovni o'tqizib, ya'ni turmush o'rtog'im meni urushga tushib ketishdi hammasi. Har safar ayol kishi qiz janjal qilib uyga borar ekan, bu narsa ularga ham og'irlik qiladi. Rostdan ham o'ylab qaraydigan bo'lsangiz, faqat kuyov tomonidan o'tmaydi-da, ikkita tarafni janjali bo'ladi. Shunday ekan men aytdimki, demak dedim, har safar endi aqlliroq ish tutishim kerak gap eshitmaslik uchun, u tarafdan ham bu tarafdan ham. Demak men har safar yig'lab siqib keladigan bo'lsam dedim, xo'jayinim emas, balki men gap eshitar ekanman. Bu xatolarni ustida ishlash kerak deb o'zimni to'g'rilashga harakat qilganman. Qancha onamni sevmay, qancha onamni yaxshi ko'rmay, onamni uyida, ota hovlimda bir kecha ham uxlab qola olmayman. O'sha o'zimni uyimga talpinaman. Hovlida emas, kvartiraga ketgim keladi. U yerda yoki bu yerda vaziyat chiroyliroq, yaxshiroq bo'lgani uchun emas. Muhit, meni oilam u yer. Men shu narsani qabul qilganman, tan olganman. Bu esa hozirgi yosh qizlarimizni katta kamchiligi deb o'ylayman. Erga tegsa ham, farzandli bo'lsa ham, o'sha umidini, qalbini otasini uyiga tashlab keladi. Bo'ldi, uni olib, o'sha sarpasiga qo'shib olib ketish kerak-da aslida. Bizni 3 ta opa-singil o'rtasida juda ham katta konkurentsiya bor. U ham bo'lsa, onani talashish. Hattoki juda ham ko'p rasmlar bor. Onam o'rtaga qo'yib olib, ikkita tarafdan tortib tushgan rasmlarimiz bor. Nimagadir ayniqsa bu gapni ko'p men aytaman. Men kattamanda, qarang, bo'yim ham o'smay qolgan. Men haligi rus tilida aytadigan bo'lsak, первый испытательный ребёнокman. O'shanga mehr ham kam bergansiz, meni yaxshi ko'rmaysiz deb har safar yig'lasam, voy bolam, o'zing onasan-ku, qanaqasi bolani har xil qilib ajratish mumkin deb bu gapni nafaqat men, singillarim ham aytadi, lekin hammadan ko'p men aytaman. Bilasizmi, onam meni hayotimdagi eng asosiy mavzu. Bu maqtanish emas yoki boshqa narsa emas, lekin har kuni hozirgacha uxlashdan oldim, onajonimni Allohga omonat deb yotaman. Bilib bilmasdan xafa qilgan bo'lsam, uzoq vaqt turmushga chiqmay qiynagan bo'lsam,
Buni ham hikmati bor-da. Turmush o'rtog'imni kutganman shekilli, hech erga bera olmaganman onam. Men 27 yoshimda turmush qurdim. Qolgan qizlar 20 yoshda. Har xil gap-so'z eshitishga majbur qildim onamni. Balki bir aybi bordir deb gapirgan bo'lishi mumkin. Bu ham onamni diliga ona sifatida qattiq azor yetkazgan bo'lishi mumkin. Farzandi haqida shunday gaplarni eshitish. Hammasi uchun kechirim so'ramoqchiman. Qiyan, qilayotgan balki o'zim bilmasdan va boring yana qiladigan xatolarim uchun meni kechirsin. Men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Qizg'anishga qizg'anamiz, lekin har safar yaxshi ko'raman degan gapni kamaytirsak kerak deb o'ylayman. Mana shu gapni bittagina yaxshi ko'raman degan gapni to'xtamasdan aytish kerak deb o'ylayman men. Men hayotni sevaman. Judayam. Nevaram 5 yashar, 6 yashar bo'ldi kecha, nima deb tanishtiradi. Mana tanishing deydi, bu meni onajonim deydi. Bular judayam xushchaqchaq yuradi. Hayot davom etadi. Hayot go'zal. Hayotda yashanglar, yaxshiligini ko'ringlar. UzReport kanalida onalar va qizlar ko'rsatuvi, ajoyib onalar va sevimli qizlar haqida suhbatlashamiz.